Yulduzobod mahallasida yangi bino qad rostladi. Quradi-da. Otasini puli bo'lgandan keyin. Soqqani hammasi kuladi. Xohlasa buzadi, xohlasa quradi. Zamonga nima bo'lyapti-ya? Voy, fiyam, kurulim, qo'lidan kelgan narsasini qisaday bular. Masqara bozlar, batkanalar. Blogermish, fiyam kasbmi? Ota-onang qilgan ish qillari? Hozir kommentariya qoldiraman. Yemapti. Mana topasan. Nomimmi Klasavchik Bandit 200 to'lqib bo'lganman. Rasmim ham yo'q. Ana. Sallaga ko'rsatib qo'yaman hozir. Fikrlarini ham bemalol solishtirsa. Ko'rsatib uni ahvolini qaranglar. Uyalmaysizlarmi bunaqa ko'rsatib o'qigani? O'zi o'tbekni o'qiganmisizlar o'zi? Ha? Yoshlarni qaysi yo'lga olib ketyapsizlar? Ma'naviyat qani, ma'rifat qani? Rahbarlar qaqqa qilyapti. Sallacha. Yaxshi, o'zlaringizga boshqa kasb toplaring. Adasi, 7 yildan beri uyda o'tiribsiz. Ko'chaga chiqib ishlasangiz bo'lardi sizam. Hey. Sanchi, bilmagan narsangga burningni suqmagin. Men ishlasam, bularga tanbeh kim beradi? Bularni to'g'ri yo'lga kim soladi? Bak, ishingni qil, bolaga qara. Salom bering, valaykin. Yaqiniga bormanglar. Assalomu alaykum. G'ibatchilar qormanglar. Salom bering, valaykin. Yaqiniga bormanglar. Assalomu alaykum. G'ibatchilar qormanglar. Bu videoni tomosha qilganingiz uchun katta rahmat. Bizning sahifamizga obuna bo'lishni unutmang. Like qo'ying. Kommentariyada o'zingizning fikrlaringizni qoldiring. Qaytgancha, qo'ng'iroqchani bosganingizda yangi video haqida ma'lumotga ega bo'lasiz.